Assalomu alaykum, aziz muxlislarim, yaxshimisizlar? Kecha ozgina oilaviy, xotinim bilan mansanga borib, ozgina xunuk ishlar bo'lib ketdi, ozgina urushib qoldik. Shunga xotinim shu Namanganda tug'ilib o'sganligi uchun shu namanganlik deb xotinimni ozgina so'kib yuboribman. Ba'zi bir o'sha namanganlik aka ukalarimiz, oshnalarimiz xafa bo'lishibdi, noto'g'ri xayolga borishibdi, lekin noto'g'ri xayolga bormanglar sizlar. Man hech qachon birorta bir viloyatni ajratgan odam emasman, chunki biz san'atkormiz, shu xalqni ketidan tirikchilik qilamiz aslida. Shu uchun noto'g'ri xayolga bormasliklarini so'rab qolaman aziz muxlislardan, hammanglardan. Namanganda juda yam oshna og'aynilarim mani juda yam ko'p. Qaynotamni ham juda hurmat qilganim uchun o'sha Namangandan uylanganman o'zi asli. Sizlarni juda yaxshi ko'raman, sizlarni hurmat qilaman, yurakda sizlar namanganliklar. Hech qachon unaqa noto'g'ri xayolga bormanglar man haqimda. Man sizlarni bir umr xizmatinglardaman.